chirigan suyaklar. Ubay ibn Halaf qo'lidagi belkurakni bir chekkaga uloqtirdi. Peshona terlarini artdi va tuproq orasidan ko'ringan bir chirik suyakni qo'liga oldi. Suyak shunchalik mo'rt bo'lib qolgan ediki, barmoqlari bilan ezg'ilasa kulga aylanishi turgan gap edi. Shu qadar ko'hnaki, bir necha asr oldin o'lib ketgan bir odamning suyagi bo'lishi ham mumkin. To'ppa to'g'ri Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylariga yo'l oldi. Borib payg'ambarimizga, "Sen tutayotgan yo'lning boshi berk, bema'ni, tutiroqsiz safsatalaring bilan xalqni yo'ldan ozdirishni hoziroq bas qil," demoqchi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topdi. Qo'lidagi suyakni ko'rsatdi. Ezg'iladi. So'ngra barmoqlari orasidan puflagan edi. Suyak urvoqlari uchib ikkinchi qo'lning kaftiga tushdi. Bu kukunni yana pufladi. Har tomonga to'zib ketdi. So'ngra Nabiy muhtaram sallallohu alayhi vasallam janoblariga qattiq tikilib, "Qani endi gapirchi, ey Muhammad, bularga kim hayot bera oladi?" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam darhol javob berdilar. "Bularga Alloh hayot beradi. Seni esa jahannamga uloqtiradi." Ubayning rangi ro'yi oqarib ketdi. "Seni esa jahannamga uloqtiradi" deya hozir javoblik bilan aytilgan gap uni larzaga solgan edi. Oxiratga ishonmasa ham nashtardek o'tkir bu so'zlar nishonga tekkan edi. Aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarshi kin va adovat tuyg'usida bo'lgan Ubayning dushmanlik hislari yanada kuchaydi. Qalbi kin u adovatga, ko'zlari qonga to'lgan Ubay qayoqqa ketayotganini ham bilmay tez-tez yurib ketdi. Ubayning bu xatti-harakati malaklar olamida noxush bir xabar sifatida kutib olindi. Jabroil Amin Yosin surasiga qayd etilguvsi oxirgi oyatlarni keltirdi. "Inson, biz uni nuftadan, bir tomchi suvdan yaratganimizni, endi esa banogoh u o'zimizga ochiq qarshilik qiluvchi bo'lib qolganini ko'rmadimi? U bizga chirib bitgan suyaklarni kim ham tiriltira olur?" deb misol keltirdi-yu, ammo o'zining bir tomchi suvdan yaralganini unutib qo'ydi. "Ey Muhammad, ayting, u chirigan suyaklarni dastlab bir tomchi suvdan paydo qilgan zotning o'zi qayta tiriltirur. U o'zi yaratgan barcha xalqni bilguvchidir. U sizlar uchun yam-yashil daraxtdan olov paydo qilgan zotdir. Bas, sizlar o'shandan o't yoqursizlar. Osmonlar va yerni yaratgan zot yana ularning o'xshashini yaratishga qodir emasmi?" "Yo'q, albatta qodirdir. Uning o'zigina yaratguvchi va bilguvchidir. Biron narsani yaratishni iroda qilgan vaqtida uning ishi faqatgina bo'l deyishidir. Bas, u narsa bo'lur, vujudga kelur. Bas, barcha narsaning egaligi o'z qo'lida bo'lgan Alloh har qanday aybu nuqsondan pok zotdir. Yolg'iz ungagina qaytilursizlar." Yosin surasi 77-83. Ubay, "Seni jahannamga uloqtiradi" deyilgan so'zlarning ta'siridan asta-sekin qutulayotgan bir paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ushbu oyatlarni eshitdi-yu, vujudi battar titrab qaqshab ketdi. Endi butunlay o'zini yo'qotib qo'ygan, nima qilishini bilmay garang bo'lib qolgan edi. "Yo Muhammad, mening bir uchqur otim bor. Unga maxsus yem yedirib, shaxsan o'zim parvarish qilib boqayotirman. O'sha otimga minib, sen bilan urushaman va albatta seni o'ldiraman. Shuni yaxshi bilib qo'y," dedi. "Aksincha, men seni o'ldiraman, yo Ubay," degan javobni eshitib, battar dovdiradi. "Hali buni vaqt ko'rsatadi.
O'sha kuni Ubay uyiga juda xorg'on va xayol parishon qaytdi. Sababi so'ralgan edi, javob bermadi. Qayta-qayta so'rayverilgach, titroq ovozda "Bugun Muhammad menga seni o'ldiraman" dedi. Tarzida javob qildi. "Azizim, bo'lar bo'lmas gaplarni ko'nglingga olaverasanmi?" dedi. Deb uning ruhini ko'tarmoqchi bo'lishdi uydagilar. "To'g'ri-ku, ya, lekin Muhammad hech qachon yolg'on gapirmaydi." Boshqa qabilalarning vakillaridan Dimot Makkaga kelganida Qurayshliklar hamon Rasulullohga qarshi ig'vo yog'dirish bilan band edilar. "Zinhor Muhammad ibn Abdullohga yaqinlashmagin, ey Dimod." "Nega endi?" "Chunki u bir telba, quturib ketgan jodugardir. Bunga aslo shubha qilma. Men ham bir qarashda jinni bilan aqllini ajrata olaman. Umrim jinnilar bilan gaplasha-gaplasha o'tdi." "Juda yaxshi, Dimod. Ammo o'zingni ehtiyot qil. Bir turtinsang, keyin o'zingga kelolmay yurasan." "Nasihatlaringiz uchun tashakkurlar." U yerdan ketdi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlariga keldi. O'zini tanitdi. "Men ko'p xastalarni ko'rdim, davoladim. Alloh shu yo'l ila xohlaganiga shifo beradi. Istaysanmi? Sendan ham bu jinnilik kasalining ketishi uchun sa'y harakat qilsam?" dedi chindildan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning so'zlariga bunday javob qildilar: "Hamd va sano Allohga maxsusdir. Unga hamd aytamiz, undan yordam tilaymiz. Alloh kimga hidoyat beradigan bo'lsa, uni bu to'g'ri yo'ldan ozdiradigan hech kimsa topilmas. Zalolatda qoldirganni kimsaga ham hech kim hidoyat bera olmas. Shohidlik beramanki, Allohdan o'zga ibodatga loyiq hech bir ma'bud yo'qdir. Birdir sherigi yo'qdir." Dimot go'zal bir balog'at namunasi bo'lgan bu so'zlarni diqqatla tingladi. Shu zahoti yana eshitgisi keldi. "Bu so'zlarni bir marta aytasan xolosmi, ey Muhammad?" dedi yutoqib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan takrorladilar. Dimot boshini ekkancha quloq solib o'tirardi. Bir muddat bu kalomlarni zehnidan o'lchab ko'rdi. Tortdi, so'ngra "Yana bir marta qaytar shu so'zlaringni" dedi. Takrorladilar, tingladi, o'ylandi, so'ngra dediki: "Vallohi, Allohga qasamki, men kohinlar bilan, sehrbozlar bilan, shoirlar bilan ko'rishdim. Ularning so'zlarini rosa tingladim, lekin bu so'zlarga o'xshaydigan hech bir kalom eshitmadim. Qo'lingni ber, musulmon bo'lib senga tobe bo'laman." Dimot ayni choqda ham o'zining nomidan ham, qamining nomidan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bay'at berayotgan edi. So'ng xushlashdi. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu bir xotirasini bunday naql etadi: "Bir kuni Nabiy akram janoblaridan Alloh taoloning nazdida eng yomon gunoh nima deb so'radim. Alloh taologa biron narsani teng va sherik qilishdir. Holbuki seni yaratgan ham udir" deb javob qildilar. So'ngra "Eng yomonichi?" dedim. "Ovqatingga sherik bo'lishidan qo'rqib farzandingni o'ldirishing." "Uchinchisi, yo Rasululloh, qo'shningni xotini bilan zino qilishingdir" deb buyurdilar. Yomonlik va fisq-fasod yo'lining farkardalariga tobe bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarshi chiqqan, uning yo'liga kirishdan o'jarlik bilan bo'yin tovlaganlarning ahvoli bunday yomon, bunday bayon etildi. U kunda bu zolim qo'llarni, barmoqlarini tishlab afsus, nadomat qilib der: "Ey
Qaniydi men ham payg'ambar bilan bir yo'lni tutganimda o'lim bo'lsin menga. Qaniydi men falonchini do'st tutganimda edi. Aniqki menga eslatma Qur'on kelganidan so'ng o'sha falonchi meni yo'ldan ozdirdi. U kunda shayton hayoti dunyoda o'ziga ergashgan barcha insonni yordamsiz qo'yguvchidir. Furqon surasi 27-29. Shu orada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning quyidagi hadislari ham xotiralarga muhrlandi. Yaxshi do'st bilan yomon do'stni mushk sotuvchi bilan o't puflovchiga qiyoslash mumkin. Mushk sotuvchidan yo sen sotib olasan, yo u senga sovg'a qiladi. Yoki uning yonida tursang ham xushbo'y hiddan lazzatlanasan. Yomon do'st esa o't puflovchiga o'xshaydi. Yo o't puflab uchqun sachratib libosingni yondirib yuboradi. Yoki sassiq hiddan bezor. Mu'minlar rioya qilishlari kerak bo'lgan odob axloq qoidalari qurayshlarga va xususan o'zlariga yomon munosabatda bo'lgan kishilarga nisbatan qanday muomala qilish kerakligi Furqon surasida bayon etildi. Shuningdek, fozil mu'minlarning sifatlari ham ko'rsatildi. Rahmonning suyukli bandalari yerda tavoze bilan yuradigan johil kimsalar bema'ni xitob qilgan vaqtida ham omon bo'linglar deb javob qiladigan kishilardir. Ular kechalarni Parvardigoriga sajda qilib va joynamoz ustida tik turib bedor o'tkazadigan kishilardir. Ular Parvardigoro, o'zing bizlardan jahannamni azobini daf qilgin. Dar haqiqat uning azobi ketmas, mangu azobdir. Dar haqiqat u eng yomon qarorgoh va eng yomon joydir deydigan kishilardir. Ular infoq ehson qilgan vaqtlarida isrof ham, xasislik ham, baxillik ham qilmaslar, balki ehsonlari ana o'sha xasislik bilan isrof o'rtasida mu'tadil bo'lur. Ular Alloh bilan birga boshqa bir ilohga iltijo qilmaslar va Alloh o'ldirishni harom qilgan biron jonni nohaq o'ldirmaslar va zino qilmaslar. Kim mana shu gunohlardan birontasini qilsa, uqubatga duchor bo'lur. Qiyomat kuni uning uchun azob bir necha barobar qilinur. U joyda xorlangan holda mangu qolur. Furqon surasi 63-69. Bu oyatlar ko'pgina mu'minlarni xayolga toldirib qo'ydi. Ko'zlar namlandi. Xotiralarda o'tmishda bo'lib o'tgan alamli, or qiluvchi voqealar jonlandi. Egilgan boshlar, bir zumda kulimsirashni unutgan ko'zlar va beixtiyor olingan chuqur nafaslar u xursinishlar ularga dunyoni tor qilib qo'ydi. Chunki tarix qariga yashiringan va bundan keyin hech qachon takrorlanmaydigan bu xotiralar bir daqiqa ichida ko'z oldilarida namoyon bo'lgan. O'tmishingda men ham borman deyayotganday vijdon azobini kuchaytirgan edi. Bularning hammasini jazo va mukofotni berguvchi yolg'iz Alloh biladi. O'sha kecha ko'pgina kishilar mijja qoqmadilar. U yoqdan bu yoqqa ag'anab tong ottirdilar. Nihoyat boshlari egik holda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldilar. Ya Rasululloh, dardimizga darmon bo'ladigan bir chora toping. Axir biz adoyi tamom bo'ldik dedilar. Sababi so'ralganida biz johiliya davrida zino ham qildik, odam ham o'ldirdik, Allohdan boshqa butlarga qayta-qayta sig'indik deya javob berdilar. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam janoblarining izoh berishlariga hojat qolmadi. Ushbu damda vahiy malagi Jabroil amin sarvari olamning huzurlariga tushgan edi. Mu'minlarga shafoatchilik qiluvchi payg'ambarimiz alayhissalom yangi kelgan vahiyni o'qidilar.
Magar kim tavba qilsa va iymon keltirib yaxshi amallar qilsa bas Alloh ana o'shalarning yomonlik gunohlarini yaxshilik savoblarga aylantirib qo'yur. Alloh mag'firatli, mehribon zotdir. Kim tavba qilib yaxshi amallar qilsa bas albatta u Allohning rizosiga mag'firatiga qaytgan bo'lur. Ular, ya'ni Allohning suyukli bandalari yolg'on guvohlik bermaslar va lag'v, behuda so'z yo amal oldidan o'tgan vaqtlarida oliy janoblik bilan, ya'ni undan yuz o'girgan hollarida o'turlar. Ularga Parvardigorlarining oyatlari eslatilgan vaqtida u oyatlarga gung va ko'r hollarida tashlanmaydilar. Balki ularni bilib, anglab amal qilurlar. Ular Parvardigoro, o'zing bizlarga jufti halollarimizdan va zurriyotlarimizdan shod xurramlik hadya etgin va bizlarni taqvodorlarga peshvo qilgin deydigan kishilardir. Ana o'shalar sabr qanoat qilganlari sababli jannatdagi yuksak darajalar bilan mukofotlanurlar va jannatda farishtalar tomonidan salom va omonlik bilan qarshi olinurlar. Ular o'sha joyda mangu qolurlar. U eng go'zal qarorgoh manzildir. Ey Muhammad, mushriklarga ayting, agar duo iltijo qilmas ekansizlar, Parvardigorim sizlarga parvo qilmas. Bas, sizlar u zot yuborgan payg'ambarni yolg'onchi qildingiz. Endi albatta azob-uqubat sizlarga lozim bo'lur. Furqon surasi 70-77. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'zlarida porlagan sevinch uchqunlari mana shunday ifoda etildi. Bu oyatlar mu'minlarning ko'ngliga taskin, qalblariga orom berdi. Ko'zlarga sevinch to'la yoshlar balqib chiqdi. Allohga hamdu sanolar va shukronalar qiluvchilar ovozlar yuksaldi. Ayanchli xotiralarga boy mozi ertaga yaxshilik bo'lib qaytishi janobi haqning rahmatiga sig'inganlar mangu baxt saodatga erishishlari shu yo'sinda va'da qilingan edi. Ular kechani joynamoz ustida tik turgan hollarida sajda qilib o'tkazurlar. Oyati mu'minlarga kechalari o'qiladigan namozning ziyoda bo'lishi haqida alohida ma'lumot berdi. Hamma eng shirin uyquga ketganida nafs xohishlaridan qutulib, buyuk yaratguvchi bilan yakkama-yakka qolish, uning huzuriga bosh qo'yish mu'minlarga o'zgacha huzur halovat baxsh etardi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam kechalarni ibodat qilib o'tkazishni istaganlarga bunday o'git berdilar. Shoni buyuk Robbimiz kechaning so'nggi 3dan 1 qismida dunyo samosiga qadar pastlab, menga duo qiluvchilar yo'qmi? Qabul qilsam, mendan so'rovchilar yo'qmi? So'raganini bersam, mendan mag'firat so'raguvchilar yo'qmi? Gunohlaridan o'tsam deb amr qiladi. Bu voqealik har kecha barqarordir. Payg'ambarimiz ushbu so'zlari bilan kechaning so'nggi qismidan oqilona foydalaning demoqchi. Mu'minning yashashga haqqi bormi? Payg'ambarlik kelganidan buyon 7 yil o'tdi. Qurayshiylar qo'llagan bir qator jiddiy chora-tadbirlar befoyda bermadi. Natijada mushriklar Makkaning yuqori qismida joylashgan Hojun qabristoni yonida favqulodda bir yig'ilish o'tkazdilar. Qisqa vaqt ichida kelingan qarorga ko'ra Muhammadning qarindoshlari bo'lmiş Bani Hoshimga qarshi birgalikda harakat qilish va surunkali bir muomala qatag'oni uyushtirishga kelishildi. Ulardan qiz olinmaydigan, qizlarini ularga bermaydigan,
savdo-sotiq munosabatlari uziladigan va bu qarorga amal qilmaganlar jazolanadigan bo'ldi. Agar bu qaror ko'ngildagidek natija bersa, Hoshimiylar va Muttalib o'g'illari Muhammaddan yuz o'girajak, yakka bo'lib qolgan insonni esa mag'lub etishlari oson bo'ladi. Qarorlarining qat'iyligini ko'rsatish uchun modda-modda qilib yozib, Abu Tolibni chaqirtirishdi va o'qib berishdi. Jiyanini ixtiyorlariga topshirmasa, bu qaror shafqatsizlarcha amalga oshirilishini o'qtirishdi. Jiyanim uchun har qanday fidokorlikka ham tayyorman, dedi Abu Tolib. Kerak bo'lsa, so'nggi tomchi qonim qolguncha sizlarga qarshi urushaman. Butun Hoshimiylar va Muttalib o'g'illari ham men bilan ham fikrdirlar. Qo'llaringdan kelganini qilinglar. Qabila boshliqlari bundan bir ish chiqishidan umidlarini uzib, boshqacha qarorga kelishdi. Qatag'on sharoitlari yozilgan qog'ozni Ka'baning ichiga osib qo'ydilar. Shu tariqa qatag'on rasman boshlandi. Abu Tolib, Hoshim va Muttalib o'g'illarini bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilishga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Hammalari va Makka mu'minlari Shibi Abu Tolib nomi berilgan va Abu Tolib yashaydigan mahallaga ko'chib o'tdilar. Qarama qarshilik ziddiyat avjiga mindi. Abu Jahl va Abu Lahab singari ashaddiy mushriklar bozor o'charlarini aylanib yurishar, mu'minlarning biron narsa xarid qilishi yoki sotishiga yo'l qo'ymas edilar. Ba'zan ular berganidan ham ko'proq pul berib, pishay deb turgan savdoni buzishar, sotmoqchi bo'lgan narsalarini esa kamsitishga urinar edilar. Abu Tolib kechalari ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janoblarini yolg'iz qoldirmas, yo o'zi yo o'g'illaridan yo qarindoshlaridan bittasi payg'ambarimizning uylarida qolib posbonlik qilar, biron tajovuzga uchrab yurmasin dag'in deb bor g'ayratini ishga solar edi. Hoshim o'g'illaridan Abu Tolibning mahallasiga Abu Lahab gina ko'chib kelmadi. Har doimgiday u mushrik hamtovoqlari bilan qolishni afzal ko'rdi. Qarindosh urug'laridan yuz o'girdi. Hazrat Umar va Hamzadan boshqa hech kim tashqarida bemalol yura olmay qoldi. Boshqalar mahalladan tashqariga chiqquday bo'lsalar, ayovsiz kaltaklanishar, haqoratu azob uqubatlarga duchor qilinishar edi. Tashqaridan ham hech narsa olib kelmay bo'lib qoldi. Zero tikandan boshqa narsa o'smaydigan bu yerda dehqonchilik qilish, sabzavot ekib hosil olish mumkin emasdi. Shu bois uylarda bor oziq-ovqatni mumkin darajada tejab iste'mol qilish yo'li tutildi. Bu masalada qo'ni-qo'shnilar bir-birlariga yordamchi bo'ldilar. Abu Tolib bor bisotini shu yo'lda sarflab tugatdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan Hazrati Hadicha qo'l ostidagi barcha narsani shu yo'lda sarfladilar. Butparast bo'lsalar ham faqatgina qarindosh urug'chilikning haqqi hurmati uchun shuncha aziyat chekayotgan va lommim deb ham nolimagan kishilarga tarqatdilar. Ammo uydagi oziq-ovqat qanchaga ham yetardi. Bir oila boy badavlat bo'lgan taqdirda ham necha oilani to'ydira olardi. Oziq-ovqatlar qattiq tejab tergab yeyilishiga qaramay tugadi. Mudhish bir ocharchilik boshlandi. Erta tongda osh turganlar bir burdan ham non yemay
kunni o'tkazar, keyingi kunni yana ochlikda kutib olar edilar. Hayvonlar och, odamlar och. Ochlikdan madori qurigan go'daklarning yig'i-sig'ilari, dod faryodlari atrofda bemalol eshitiladi. U yer, bu yerda o'sadigan daraxtlarning yaproqlari yeyila boshlandi. Teri parchasi chaynalib shimildi. Topilgan har qanday hayvonning qorni, ichak chavog'i hech ikkilanmay pishirilar va dasturxonga tortilar edi. Mana shunday og'ir mashaqqatlarga qaramay, xoh Hoshim o'g'illaridan, xoh Muttalib o'g'illaridan bir erkak yoki ayolning Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, bizning ilohlarimizga til tekkizding, dinimizni yo'q qilishga urinding, oqibatda mana shu baloga giriftor bo'ldik, mana ko'r qanday ahvolga tushganimizni demadi. Shunday deganini bilmaymiz. Bu hol bir hafta, bir oy yo bir yil emas, naq 3 yil davom etdi. Mashaqqatlarning xilma-xilligi bilan to'lgan 3 yil hayot har kuni bir boshqa achchiq, alamli tomonini ko'rsatardi. Bir kuni qorong'u tushib, ko'chalarga jimjitlik cho'kkanidan keyin ichkariga o'n to'la qoplar ortilgan bir tuya Abu Tolib mahallasi sari yo'l oldi. Mahallaning boshiga yetib kelgan odam tuyaning jilovini bo'yniga osdi. So'ngra orqasidan qo'llari bilan bir necha marta shapatilab, "Chuq jonivor" dedi. O'zi qaytib ketdi. Qorong'ulik ichida g'oyib bo'ldi. Bu odam Hisham ibn Amr edi. Tuya sho'rlik kimning uyiga borardi? Shunday umid qilgan ediki, birorta odam uchratsa-yu uyiga yetaklab borib, ustidagi yukining hammasini tezda yashirib, keyin qo'ni qo'shnilarga bo'lishtirib bersa. Hishomni bu insonparvarlikka, g'amxo'rlikka chorlagan narsa mahalladan tashqarida ham bemalol eshitilib turgan yig'i-sig'i dod faryodlar edi. Ular ham o'ziga o'xshagan inson qolaversa, u bilan bir urug'ning vakili edilar. Hakim ibn Hizom ham ammasi Hazrati Hadicha uchun oziq-ovqat jo'natgani, yana boshqa bir necha kishi ham ana shunday yo'l tutib musulmonlarga hamdard bo'lgani tarixdan ma'lum. Bir kuni Hisham ibn Amr yana 3 tuyaga oziq-ovqat yuklab Abu Tolib mahallasiga jo'natayotganida mushriklar sezib qolishdi. Ertalab Abu Jahl boshchiligida mushriklar o'rtasida o'tkazilgan majlisda so'roqqa tutildi. Tanbih berildi. Kelishilgan qarorning hukmlariga zid ish tutmaslikka ont ichilgani eslatildi. Abu Jahl, "Bizning maqsadimiz begunoh odamlarga zulm qilish emas," dedi. "Niyatimiz jamoamizni tarqatgan, ilohlarimizni ayblagan va gap uqmas o'jar anavi jodugarni tartibga chiqarib qo'yish, yo uni bu yo'ldan qaytaramiz, yo Abu Tolib boshliq butun qarindosh urug'lari undan yuz o'giradilar." Shu asnoda Hishomni ayamay haqorat qilishdi. O'zini himoya qilishga uning qurbi yetardi. Bu xatti-harakati vijdonli kishiga munosib bir ish ekanini ayta olardi. "Men bu ishni kech bo'lsa ham qilganimdan baxtiyorman. Shuncha begunoh inson, xotin, bola chaqasi bilan hamda qarindosh urug'imiz bo'lishlariga qaramay ochlikka mahkum etilib, ularga yordamchi bo'lishga ham izin bermaganlar uyalishi kerak," deya olardi. Ich-ichidan ana shunday fikrlar o'tgan. Ammo shu fikrini bayon etgani bilan birov "Hisham to'g'ri gapiryapti. Biz juda noinsoflik qildik," demasdi. Shuning uchun u dilidagi gaplarni emas, talab qilinayotgan gaplarni gapirdi. "Bu so'ngisi bo'ladi.
Endi shu ishni qilayotganimni ko'rmaysiz dedi. Boshqa bir kuni Hakim ibn Hizom ammasiga un jo'natmoqchi bo'lib turgan edi, Abu Jahlga duch keldi. Bu manzara Abu Jahlga battar yoqmadi. Bularni orqaga qaytarasan, ey Hakim dedi. Nima uchun? Chunki bu mahallaga oziq-ovqat kirmasligi kerak. Biz bunga ruxsat bermaymiz. Men ularni ammamga jo'natmoqchiman. Hech kimga jo'nata olmaysan. Men bilan ishing bo'lmasin. Ammamga yordam berish uchun sening ijozatingga muhtoj emasman. Abu Jahl ruhan madad istab yonida turgan Abul Baxtariyga qaradi. Ammo u Hakim ibn Hizomni yoqladi. Natijada bahs munozara boshlanib ketdi. Ketib mojaro alal oqibat Abul Baxtariy qo'liga ilingan bir suyak Abu Jahlning boshiga tushishi bilan tugadi. Abu Jahl g'azabini bosa olmagan Abu Baxtariyning qatag'on 3 yil davom etdi. U bilan birga yana bir qator alamli hodisalar qo'shilib ketdi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amakilari Abu Tolibni izlab topdilar va Ka'ba ichki devoriga borib osib qo'yilgan qarorni yog'och qurtlari yeb bitirganini qog'ozda faqat Allohim sening noming bilan degan ma'noga to'g'ri keladigan bismika Allohuma iborasinigina qolganini bildirdilar. Abu Tolib hayron bo'ldi. Qayerdan bilasan shunday bo'lganini deb so'radi. Robbi ma'lum qildi deb javob qildilar sallallohu alayhi vasallam. Abu Tolib darhol borib Quraysh zodagonlarini to'pladi. Bir taklif bilan keldim dedi. Xo'sh, qanaqa taklif ekan u? Abu Tolib jiyanim Muhammad Ka'baga osib qo'ygan qarornomalaringizni yog'och qurtlari yeb bitirdi. Faqat bismika Allohumma iborasigina qoldi deb da'vo qilmoqda. Bolaligidan beri sinab kelamanki, hamisha uning gaplari to'g'ri chiqqan. Shuning uchun huzurlaringizga bir narsani taklif qilishga keldim. So'zla taklifingni ey Bani Hoshimning yo'lboshchisi deyishdi. Hozir birgalikda Ka'baga boramizda u yerga osib qo'ygan qog'ozlaringizni olib ko'ramiz. Agar Muhammadning da'vosi to'g'ri chiqsa, sizlar bu bema'ni qatag'onga chek qo'yasizlar. Insonlarni och, yalang'och, chor, nochor holda bila turib o'lim changaliga topshirishdan voz kechasizlar. Bu yerda qavmingiz, qabiladoshlaringiz va ularning oilalari jon olib, jon bermoqdalar. Agar jiyanimning gaplari yolg'on bo'lib chiqsa, u holda Muhammadni o'sha zahoti yo'q ixtiyorlaringizga topshirishga so'z beraman. Muhammad ibn Abdullohning Ka'baga kirmagani aniq. Bu dafa o'lim farmonini o'zi qo'li bilan imzolaganday edi. Mushriklarning yuzlarida tabassum ifodasi paydo bo'ldi. Nihoyat zafarga olib boruvchi yo'l ochilgan edi. Bir zum ham ikkilanmadilar. Biz rozimiz, yo Abu Tolib dedilar. Birgalikda borib Ka'bani ochdilar. Diqqat bilan qaradilar. Dar haqiqat ahdnoma ilvirab ketgan edi. Bunday bo'lishi aslo mumkin emas dedi birov. Abu Tolib so'radi. Bo'lishi mumkin emas deganing nimasi? Ka'baning kaliti sizlarda bo'lsa, bu yerga kimni kiritish kiritmaslik sizlarning ixtiyorlaringda bo'lsa, endi orada yuzaga kelgan muammoni uzil-kesil hal etish fursati keldi. Abu Jahl so'z qo'shdi. Men aminmanki, jiyaning o'ta ketgan bir usta jodugar ekan. Undan buyukroq jodugar hali dunyoga kelgan emas, kelmaydi ham. Vaziyat birdan o'zgardi. Biroz oldin juda soz rozimiz deya xabar to'g'ri chiqqan taqdirda qatag'onga chek qo'yishga so'z bergan kishilar go'yoki bular emas, boshqalar edi.
to'ng'illay to'ng'illay tarqaldilar. Musulmonlarga yordam berayotganida qo'lga tushib qolgan Hisham insonparvarlikka tom munosib bir ish qilgani uchun Abu Jahldan va boshqa birodarlaridan eshitgan haqoratni hech hazm qila olmadi. Sababsiz haqoratlar Hishomga alohida bir quvvat berdi. Bu masalani hal qilish va g'alabaga erishish uchun qo'lidan keladigan hech bir tashabbusni ortga surmaslikka qaror qildi. Qarorni amalga oshirish uchun Zuhayr ibn Abu Umayyaning uyiga bordi. Zuhayr Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ammalari Atikaning o'g'li edi. Salom, yo Zuhayr. Salom senga ham, ey Hisham. Qalaysan? Durustman. Durustsan, ammo tog'alaring og'ir ahvolda ekanlarini ko'rib bilib turib, qanaqasiga xotirjam bo'lasan? Qanaqasiga yegan ichganing tatiydi? Hayronman. Men shunga qat'iy ishonamanki, agar Amr ibn Hishomning tog'alariga qarshi shunday bir bitim tuzilsa, u buni zinhor qabul qilmagan bo'lardi. Bu bilan nima demoqchisan? Men nima ham qila olardim, yolg'iz bo'lsam? Qasamki, yonimda yana bitta mening fikrimni tasdiqlaydigan birodarim bo'lsaydi, o'sha qog'ozni bartaraf etib, bema'ni qatag'onga chek qo'ygan bo'lardim. U holda qani, qo'lni tashla, senga kerakli odam mana menman. Juda soz, unda uchinchi bir ham fikrni topaylik. Hisham u yerdan chiqib, Muttim ibn Odiyning qoshiga bordi. Hol ahvol so'rashilgandan keyin maqsadini bayon etdi. Yuzaga kelgan vaziyatning o'ta jiddiy ekanini uqtirdi. Muttim insofli bir odam edi. Ammo u ham yolg'izligini pisanda qildi. Yana bir odam bor, yordamga berishga tayyor dedi Hisham. Kim? Mana men. Juda soz. U holda yana bir kishini topishimiz kerak. Uchinchi kishi ham bor, Zuhayr ibn Abu Umayyadir. To'rt kishi bo'lsak, yana ham yaxshi bo'lardi. Hisham ibn Amr u yerdan chiqib Abul Baxtariynikiga bordi. Uni ham o'ylagan ishiga rozi qildi. Keyin Zama ibn Asvaj ibn Abdul Muttalib bilan uchrashdi. Bu besh maslakdosh o'sha kuni kechasi Hojun qabristonining biqiniga yig'ildilar. Bo'lg'usi ishlarining rejasini tuzdilar. Zuhayr, men boshlayman, sizlar esa meni qo'llab-quvvatlaysizlar dedi. Bir qarorga kelinib, uylariga tarqaldilar. Ertalab Zuhayr pokiza liboslarini kiyib uyidan chiqdi. Borib Ka'bani 7 marta tavof qildi. Keyin o'sha yerga yig'ilgan xaloyiqqa qarata, "Ey Makka xalqi, Hoshimiylar ochlikdan qirilib ketar ekanlar, bizning yegan ichganimiz tatiydimi? Xudo haqqi, nohaqlikning timsoli bo'lgan qarindosh urug'chilikni ildizidan qo'poruvchi bitim tuzilgan bu sahifa burda-burda qilinmaguncha o'tirmayman" deb xitob qildi. Abu Jahl masjidning bir burchagida o'tirgan edi. Qulog'iga chalingan bu so'zlar uni o'rnidan sapchib turishga majbur qildi. "Bekorlarni aytibsan, u qog'oz hech qachon yirtilmaydi" deb baqirdi. Zama ibn Asvat munozaraga aralashdi. "Aslida yolg'onchi sensan, yo Amr. Biz bunday nohaq bitim tarafdori emasdik." Abul Baxtari, "Zama to'g'ri gapirmoqda" dedi. "O'sha sahifada yozilgan hukmlarga bizlar aslo rozi emasdik. Endi ham noto'g'riligini e'tirof etamiz." Mutim ham shu fikrni tasdiqladi. "Har ikkalaringiz ham haq gapni gapirdingiz. Boshqacha gap yolg'on bo'lgan bo'lur edi. Biz bu sahifada yozilgan noma'qul gaplar uch Abu Jahl bu yerda bir gap borligini sezdi. "Bu bir maslahatli kengashdan chiqayotgan quruq safsatadir. Sizlar oldindan kelishib olib,
Endi xalqının gözünü boyamoqchisizlar dedi. Ushbu hodisa sodir bo'layotganida Abu Talib ham shu yerda edi. Ammo u lommim demay bir chekkada o'tirib tomosha qilar edi. Shu choq Mutim o'tirgan joyidan turdi. To'g'ri borib Ka'baga kirdi. Sahifani osig'liq turgan joyidan oldi. Hammaning ko'zi o'ngida kutib o'tirmay yirtib tashladi. Shu zayl Makka'da 3 yildan beri devam etib kelgan umumi zulmga chek qo'yildi. Musulmonlarning sabr toqati tugayozgan edi. Sahifa yirtilib, muammo ham hal bo'ldi qo'ydi. Holbuki Abu Jahl so'nggi zarba beriladigan kunlar yaqinligini, yana uzog'i bilan 1 yoki 2 oydan so'ng pichoq borib suyakka taqalashini juda yaxshi bilardi. Yo o'lim yo Muhammadni Quraysh zodagonlariga taslim etish kabi ikki yo'ldan biri tanlanadigan kunni sabrsizlik bilan kutib kelayotgan edi. Ovqat pishgan, sovusin deb o'choqdan tushirilgan, o'tirib yeyish fursati yaqinlashgan edi. Hazilakam gapmi? Bugungi kun uzoq 3 yil kutildi. Nihoyat tola endi kulib boqay deb turgan mahalda bir zumda boy berildi ya. Og'zini ham ochishga ulgurmay qoldi. Sahifa yirtilib, bitim bekor qilindi. Darrov yugurib borib, Mutim, Zam'a, Zuhayr va Shomning ustiga otilish, pishib turgan oshni buzganlarning hisobini so'rash istagi miyasiga urildi. Ammo masala shu bilan hal bo'lmasdi. Aksincha, fojiali qonli bir to'qnashuv boshlanib ketishi mumkin edi. Ko'pchilik qatag'onning bekor etilishini xursandlik bilan kutib oldi. Abu Jahl va uning hamtovoqlari esa g'azabdan burnlarini tishlagudek bo'ldilar. Abu Talibning mahallasiga nochor ko'chib o'tganlar yana o'z uylariga qaytdilar. Ochlikdan tinkalari qurigan yosh go'daklarning og'ir ahvolidan ko'pdan beri azob chekib kelayotgan ota-onalar o'sha kecha pishillab uyquga ketgan jigar go'shalarining yonida sevinch ko'z yoshlarini to'kdilar. 3 yilday uzoq bir muddat davomida ko'p mashaqqatlarga zo'r matonat bilan bardosh berib kelgan insonga xos sadoqat tuyg'usining eng yuksak namunalarini ko'rsatgan qarindoshlariga Abu Talib samimiy minnatdorligini izhor etdi. Endi Makkada hayot yana avvalgi holiga qaytgan edi. Alif, Lam, Mim juda yaqin joyda Rum mag'lub bo'ldi. Lekin ular bu mag'lubiyatlaridan so'ng bir necha yil ichida albatta g'alaba qilajaklar. Avvalu oxir barcha ish Allohning iznidadir. O'sha kunda mu'minlar Alloh rumliklarni g'olib qilgani sababli shodlanurlar. Alloh o'zi xohlagan kishini g'olib qilur. U qudrat va rahim shafqat egasidir. Bu Allohning va'dasidir. Alloh o'z va'dasiga xiloflik qilmas. Lekin buni ko'p odamlar bilmaslar. Rum surasi 16. Abu Bakr ushbu oyatlarni o'qirken Ubay ibn Xalaf unga kinoyali bir qarash qildi. Bu haqda ham senga Muhammad xabar berdimi dedi. Xuddi shunday. Lekin bular uning so'zlari emas, Allohning kalomidir. Sizlar yolg'on to'qishdan boshqa ishni ham bilasizlarmi o'zi? Qayerda bir bema'ni gap paydo bo'lsa, albatta sizlardan chiqqan bo'ladi. Yo Abu Bakr, men seni aqli raso odam deb o'ylardim. Azaldan beri shu fikrimda sobit edim. Biroq Muhammadga qo'shilding-u, sen ham aqldan ozding, shekilli. Holbuki sen insonni kamsitadi, or-nomusga qoldiradi deb sharobni ham o'zingga harom qilgan kishisan.
Hozir ham shunaqaman. Juda soz. U holda nega bu bema'ni gaplarga ishonasan? Bu xabar bema'ni emas, 100 karra to'g'ri chiqadigan bashoratdir. Xo'p, mayli, u holda kel, garov o'ynaymiz. Men 10 ta tuya tikaman. Bu ikki odamdan biri ko'zi bilan ko'rib turgan narsagagina ishonsa, azaldan bu yon davom etib kelayotgan voqea hodisalardan chiqariladigan ilohiy xulosalarga tayansa, ikkinchisi buyuk Allohdan kelgan xabarga ishonar edi. Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu tezda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topdi va bo'lib o'tgan voqeani so'zlab berdi. Faxri olam sallallohu alayhi vasallam janoblari bir qancha yil iborasi 3 bilan 10 yil orasidagi muddatni bildirishini aytdilar. Vaqtini uzaytir, tuyalar sonini ko'paytir deb buyurdilar. Ubay Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuning yana qaytib kelganini ko'rib shoshib qoldi. Pushaymon bo'ldingmi, a? Dedi. Yo'q, pushaymon emasman. Agar rozi bo'lsang, tuyalar sonini ko'paytiramiz, dedi Abu Bakr roziyallohu anhu. 100 ta tuya qo'yaman. Vaqtni esa 9 yilga cho'zamiz. Roziman, dedi Ubay. Shu tariqa o'ynalgan garov o'timliligini saqlab qolar, rumlarning eronliklar ustidan g'alaba qozonganlari haqida xabar kelganida Hazrati Abu Bakr 100 ta tuyani Ubayning merosxo'rlaridan olacak edi. Til bilmas temirchi. Mushriklar har kuni bir ig'vo to'qib chiqarardilar. Bu safar o'zi yozgan narsalarni Allohning kalomi deb xalqqa taqdim etmoqda deya boshladilar. Majlislarning kun tartibida mana shunga o'xshash so'zlar bo'lib qoldi. Mu'minlar hamon aqlsizlikda ayblanardilar. O'z qo'li bilan yozganlarini sizlarga o'qisa, Allohning kalomidir deb ishonaverasizlarmi? Aqllaringiz joyidami o'zi? Yoki esxushlaringizni yeb qo'yganmisizlar? Bu gaplar mu'minlarga qayta-qayta aytildi. Nihoyat Ankabut surasiga tushirilgan quyidagi oyatlar bu masalani ham oydinlashtirdi. Siz o'zingizga Qur'on nozil qilinishidan ilgari biron kitobni o'qigan emas edingiz va o'z qo'lingiz bilan xat ham yoza olmas edingiz. Aks holda buzg'unchi kimsalar albatta shubhaga tushgan bo'lur edilar. Yo'q, u Qur'on ilm ato etilgan zotlarning ko'ngillaridagi aniq ravshan oyatlardir. Bizning oyatlarimizni faqat zolimlargina inkor qilur. Ankabut surasi 48-49 oyatlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini 40 yildan beri yaqindan bilib kelganlar tillarini tishlashga, qo'llarini peshonalariga urishga majbur bo'lishdi. U zotning savod chiqarmaganlarini, o'qish, yozishni bilmaganliklarini juda yaxshi bilishardi. Ammo har tomondan o'rgimchak to'ri singari o'rab olgan kibr, kin va adovat, nafrat tuyg'ulari ularning ko'zlarini ko'r qilib qo'ydi. Ko'ngillari gap o'qimaslikka qasam ichganday yangi-yangi ig'volarni chiqarish bilan band, zehnlari faqat mana shu yo'lda ishlar edi. Payg'ambarlarning eng buyugi Muhammad sallallohu alayhi vasallam ora-sira asli rumlik bo'lgan bir temirchining huzuriga borar, u bilan suhbatlashib o'tirar edilar. Bu odam uzoq yurtdan kelib, Makkada muqim bo'lib qolgan edi. Chetdan kelgan va arabchani yoshligidan o'rganmagan musofir odam arabchani qanchalik bilsa, u ham shu darajada bilar, gapirilgan gapni zo'rg'a anglar, maqsadini ham arang tushuntirar edi. Bir kuni mushriklar vayronadan xazina topganday xursand bo'lib ketishdi. Muhammad ibn Abdulloh
so'ylayotgan kalomini mana shu temirchidan o'rganar ekan deya ig'vo boshlashdi. Ha ya, u do'konga juda serqatnov bo'lib qolgan, ammo temirchida arzugulik bir ishi yo'q edi. Biron buyurtma bergani ham noma'lum, nega shu narsa shu paytdan beri sezmadiga deganday qo'llar peshonalarga urildi. Chashma kashf etilgan, endi undan suv chiqarish kerak edi. Ha, shak shubhasiz bu kalomlarni o'sha temirchi yozdirar ekan-da. Chindan ham ajoyib bir kashfiyot edi bu. Bir zumda hamma yoqqa gap tarqaldi. Abdulmuttalibning nevarasi hammani maftun etadigan bu jozibador so'zlarni rumlik temirchidan o'rganayotgan ekan. U odam har borganida nimalarnidir yozib berarkan degan mishmishlar paydo bo'ldi. Ammo bu mishmishlarning ham tagi puch, mantiqsiz edi. Necha yildan buyon beozor, begunoh mu'minlarni qon qustirib kelganlar shu oddiy temirchining tanobini tortib qo'ya olmasmidilar? Birodar, sen haddingdan oshyapsan. Ko'rib turibsan-ki, yurtimizda fitna fasod qo'zg'aldi. Ota bolani, bola otani tanimaydigan bo'ldi. Bularning barchasiga sen aybdorsan. Qadamingni o'ylab bos, deyishlari mumkin edi-ku. Ko'plab insonlarni o'z ona yurtini tark etishga majbur qilgan zulmlarning mingdan biri bu temirchiga qilinsa edi, shu zahoti og'zi yopilar, lommim demaydigan bo'lar edi. Qolaversa, uni o'ldirganlari taqdirda ham javobini so'raydigan, uni orqasidan mana biz turibmiz, boshidan bir tola sochini tushirib ham ko'ringchi, deydigan qudratli madadkori ham yo'q edi. Yoki masalani yaxshilikcha hal etish yo'li bilan ham yo'li bor edi. Ya'ni ol mana senga 10 ta eng a'lo urg'ochi tuya, faqat tilingni tiysang bas. Bundan so'ng Abdulmuttalibning nabirasi bilan sirlashishni to'xtatasan. Bo'ldi, deyish qiyinmidi? Bularni yozib berishning evaziga Muhammad qancha pul beradi deb so'rab olib, to'laydigan pulning har bir necha barobarini berib, ancha muncha sahifani yozdirib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga borishsa, bu kalomning o'xshashini keltiringlar degan eding. Mana ko'r. Qolaversa, ayni manbadan keltirdik. Endi da'voyingdan voz kech desalar bo'lmasmidi? Lekin masalaning boshqa bir tomoni ham bor. Ya'ni bu temirchi nasroniy dinida edi. Bir nasroniy o'zining yetuk dinidan voz kechib boshqa bir dinni o'rtaga chiqararmidi? Bu qadar go'zal, bu qadar latif va ta'sirchan kalomni so'zlashga qodir bo'lgan bir inson nega mukammal kalomning adibi menman deb o'rtaga chiqmaydi? Butun shon sharaf obro e'tiborni boshqa birovga ehson qiladi. Nihoyat Jabroil Amin keldi. O'ylamay, netmay og'ziga kelgan gaplarni aytib yurgan mushriklarga yana bir bor tanbeh beruvchi oyat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qalblariga singdirdi. Aniqki, biz ularning Qur'onni Muhammadga biron odam o'rgatmoqda deyayotganini bilurmiz. Lekin ularning bu da'volari puchdir. Chunki ular ishora qilayotgan kimsaning tili ajami, ya'ni arabiy emas. Bu Qur'on esa ochiq ravshan arabiydir. Nahl surasi 103-oyat. 1-2 kun ichida butun shaharga tarqalgan mishmishlar bir zumda to'xtadi. Sutning yuzidagi ko'piklar singari yo'q bo'ldi. Ko'pdan beri lommim demay kelayotgan vijdonlar qisqa vaqt ichida o'zini ko'rsatdi. To'g'ri, bu odam oddiy arab tilini eplab gapira olmaydi-ku,
qanaqasiga shunday bir mukammal kalomni yozib bersin deya boshlashdi. Temirchini tanimaydiganlar navbatdagi vahiyni haqiqatga qanchalik mos yoki mos emasligini bilish uchun Marva tepaligi atrofida maskan tutgan rumlik temirchining do'koni sari yo'l oldilar. Xorma, endi Jabr nimalar qilayotirsan? Jabr kelganlarga kulimsirab qaradi. Men qilyapman ish, dedi. O'choqdagi temirni ko'rsatib ishora qildi. Temir, bu odam chindan ham yumaloq yostiq qilib gapirdi. Uning gapirayotgan so'zlarini to'liq tushunishni istagan kishi u sarf qilgan g'ayratchalik nochor u yerdan lablarini bo'shtirib chiqib ketishdi. Bechora temirchi bo'lib o'tgan voqealardan bexabar butun kuch-qudratini ishga solib, temirni yassilash bilan ovora edi. Asl bir arab farzandiga ustozlik qilganini u qayoqdan ham bilsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam robbilaridan kelgan oyatlarni sahobiylarga yetkazdilar. Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar xotirjam bo'luvchilardir va o'shalar hidoyat topguvchidirlar. An'om surasi 82-oyat. G'amgin bir ovoz egilgan boshlarga, namlangan ko'zlarga tarjimon bo'ldi. Ya Rasululloh, dedi. Oramizda zulm qilmaganlar ham bormikan? Benihoya sof, benihoya samimiy so'zlar edi bu. Alloh va'da qilgan buyuk bir ne'mat bizga nasib etmas ekan-da, deya xavotirga tushgan bir yurakdan faryod bo'lib otilib chiqqan ovoz edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu so'zlarni so'ylaganga o'girildilar. Alloh taoloning murodi sizlar tushunayotganday emas. Bu oyatdagi zulm shirk ma'nosidadir. Luqmon Hakimning o'g'liga ta'kidlagan so'zlarini eshitmaganmisizlar? U o'g'liga hech shubha qilmaginki, shirk benihoya bir zulmdir degan edi, deb marhamat qildilar. Imom Buxoriy rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namoz o'qiyotgan choqlarida Qur'oni Karimni baland ovoz bilan tilovat qilardilar. Bir kuni u kishining tilovatlarini eshitgan mushriklar g'oyat haddan oshib tarbiyasizlarcha yuzsizlik qildi. O'qiganini ham, uni tushirganini ham, keltirganini ham deb so'kindi. Bundan o'zlari zavqlandi ham. Har safar Qur'on tilovatini eshitganda so'kishni ko'ngillariga tugib qo'ydi. Ammo bu orada Janobi Haq Nabiy Akramga jo'natgan bir farmon bilan masalani isloh qildi. Siz namozingizni baland ovozda oshkora qilib ham yubormang, toki mushriklar eshitib Qur'onni haqorat qilmasinlar va o'ta maxfiy ham qilib yubormang, toki sahobalaringiz tinglab foydalansinlar. Shularning o'rtasidagi yo'lni tuting. Isro Al-Isro surasi 110. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozni past ovozda o'qiydigan bo'ldilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarga qilinayotgan jabr, zulm va haqoratlar ilohiy devonda yozib borilayotgan edi. Ularning jazosi beriladigan, afsuslanib barmoqlarini tishlaydigan kunlar ham kelishi muqarrar. Chunonchi, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'kka qarab qo'llarini duoga ochdilar. Allohim, ularga Yusuf payg'ambar davrida keltirganing qahatchilikni keltir, deya iltijo qildilar. Natijada yomg'irlar yog'may qoldi. Dahshatli qurg'oqchilik boshlandi. Bu qurg'oqchilik shu qadar mudhish tus oldiki, ochlikdan majolsiz qolgan insonlar
osmonga tikilganlarida faqat bir tumanni tutunni ko'rayotganday bo'lardilar. Butlar har doimgiday gung va soqov edi. Shu kungacha ular biron ishning chorasini topa olmagan, bu safar ham qurg'oqchilikka qarshi biron tadbir topadiganga o'xshamas edi. Zehnlar o'tmuş kunlarning xotiralariga berildi. Abdulmuttalib, Abu Tolib yomg'ir duosiga chiqqan kunlarni esladilar. O'shanda ular bilan birga bo'lgan nur yuzli go'dak ko'z o'ngilariga keldi. Abu Tolib hali hayot, uning yonida bo'lgan nurli bola esa hozir kap-katta kishi, ammo endi ularning huzuriga bosh urib borishga iltimos yomg'ir duosiga chiqaylik deyishga betlari chidamasdi. Qilinishi mumkin bo'lgan har qanday haqorat qilingan, jabr zulmning hamma turi sinab ko'rilgan ashaddiy bir dushman kabi ularga nisbatan ayovsiz bir siyosat yurgizilgan edi. Bularning barchasini bir chekkaga yig'ishtirib qo'yib, xuddi hech narsa bo'lmagan kabi kelish, hol ahvol so'rash, duo qilishni so'rash uchun o'ta orsiz, yuzsiz, uyatsiz, pastkash bir odam bo'lish kerak. Ammo qurg'oqchilik tobora shiddatli tus olar, xalqni butunlay umidsiz qilib qo'yayotgan edi. Duosi beshak qabul qilinadigan ulug' zotga bosh urib borishdan o'zga chora qolmadi. Nihoyat bu ishni Abu Sufyon zimmasiga oldi. Buyuklar buyugining huzurlariga bordi. Zulmga uchragan, haqqi qo'lidan tortib olingan mazlumlarga xos bir yalinchoq ovozda: "Ey Muhammad, sen Allohga itoat, qarindoshlarga ezgulik qilishni amr etasan. Holbuki qavming ochlikdan o'ladigan ahvolga tushdi. Allohga bir duo qilsang, hammamiz ham bu ofatdan qutulardik." Shu zaylda Abu Sufyon endi so'nggi so'z Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tegishli ekanini, oxir-oqibatda u zotning hukmlari o'tishini, koinotning buyuk egasi oldida Qurayshlarning emas, Habibi Akramning iltijosi mu'tabar bo'lishini ushbu murojaat bilan ochiq-oydin e'tirof etgan edi. Bu so'zlarni so'zlar ekan, yillar davomida aql bovar qilmas ziyon, zulmlarni mu'minlarga ravo ko'rganlar go'yo ular emasdi. Go'yoki Abu Tolib mahallasiga mu'minlarni hibs etib 3 yil ocharchilikda qoldirganlari yodlarida yo'q. Juda soz deb ko'ndilar janobi sarvari olam. Bordi-yu, duoyim qabul bo'lsa, iymon keltirasizlarmi? Abu Sufyon samimiy bir ovoz bilan javob berdi. Xalq to'xtovsiz ravishda bir ovozdan yolvormoqda: "Ey Robbimiz, bizni bu azobdan xalos et, endi iymon keltiramiz", deya iltijo qilmoqda. Shundan keyin qo'shimcha qildi: "Ahvolimiz mana shunaqa, iltijolarimiz ham shunday. Necha marta berilgan va'dalar qanday buzilgan bo'lsa, bu so'zga ham ular osongina xiyonat qilishlari mumkin edi. Yana jodugar deyishlari, yana yolg'onchi, folbin, shoir kabi bo'xtonlar yog'dirishlari begumon edi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshilikni ravo ko'rdilar. Qolaversa, mu'minlarga ancha yillardan beri qilingan jambr zulmning alami olingan edi. Abu Sufyon so'zlarida davom etdi: "Gapimga ishon, o'tinaman, ey Muhammad, osmon ko'zimga xuddi bir tuman kabi xira ko'rinadigan bo'lib qoldi. Azaldan moviy, tiniq bo'lib kelgan samoga ham o'zgarib qolgandek. Bundan tashqari, oyoqqa turishim bir oz azob, yurishim bir azob, uyda ovqat deb zorlanayotgan go'daklarga biron yegulik topish yana bir bedavo dard." Abu Sufyon rost gapirar edi. Och medalar onglarga hukm qila boshlagan, ko'zlar, nigohlar mag'zun, tizzalar qaltirar,
ko'k yuzini esa xira bir tuman qoplab olgan edi. Buyuk Alloh ham navbatdagi oyatlari ila hol chindan ham shunday ekanini tasdiqladi. Bas ey Muhammad, siz osmon ochiq, ya'ni barchaga ko'rinadigan tutunni keltiradigan kunga ko'z tuting. U tutun barcha odamlarni o'rab olur. Bu alamli azobdir. Shunda ular Parvardigoro, o'zing bizlarni bu azobni arit bizlardan. Albatta bizlar iymon keltirguvchidirmiz, deydilar. Duhon surasi 10-12 oyatlar. Natijada Rasuli Muhtaram sallallohu alayhi vasallam qahatchilikning bekor qilinishini so'rab duo o'qidilar. Ofat bartaraf bo'lganidan darak berib yomg'irlar yog'di. Hayot yana eski holiga qaytdi. Mashaqqatli kunlar unutildi. Abu Sufyonning va'dasini hech kim, hatto Abu Sufyonning o'zi ham eslamadi. Endi hech kim bu va'daning ustidan chiqmasligini o'zining otini bilganday yaxshi bilardi Abu Sufyon. Ammo bu xiyonat shundayligicha qolib ketaveradimi? Ushbu savolga javob tariqasida buyuk Alloh bunday amr etdi. Ular uchun qayoqdan ham boshlariga tushgan bu ofatlardan eslatma ibrat olish bo'lsin. Holbuki ularga ochiq payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom keldi. So'ngra undan yuz o'girdilar va unga Qur'on birovlar tomonidan o'rgatib qo'yilgan. U majnun dedilar-ku, albatta biz bu azobni sizlardan bir oz vaqtgacha aritguvchidirmiz. Sizlar ham shak shubhasiz o'z kufru isyonlaringizga qaytguvchidirsizlar. Biz dahshatli ushlash bilan ushlaydigan kunda, ya'ni Badr jangida yoki qiyomat kunida biz ulardan intiqom olurmiz. Zero biz intiqom oluvchidirmiz. Duhon surasi 13-16. Bu intiqom yaqin kelajakda Badr jangida boshlanacak va to qiyomat kunigacha davom etajak. Imom Buxoriy rivoyati.